Black tuck, big t-shirt, Billy. Sinchlar холодильник ka kelganman, sovutmayapmiz, tepa past chasini tekshiramiz, полный diagnostika qilamiz, ko'ramiz. Agar sistemada qayerdadir утечка beradigan bo'lsa, hop, именно ichidagi freon. Marka 600 жгучий bo'ladi, yog'lanib ketadi keyin. Qo'lingiz bilan ushlaysiz, agar qayerdadir sistemada утечка bo'ladigan bo'lsa, сразу yog'lanish beradi, o'shanda hisobiga beradi. Bu holat hozir aniqlanmayapti, qayerdadir утечка bor yo'qligi. Keyingi holat уже, ya'niki plataga o'tadi. Bu miya buyruq beradigan narsasi, insonni buyruq beradigan miyasi bo'ladigan bo'lsa, texnika mana shu narsa bo'ladi. 100% muammo miyaga taqalyapti, komanda berolmayapti. Motorga запуск beradigan narsa plata bo'ladi. Platadan muammo bo'lyapti, shuning uchun bu narsa ishlamayapti. Platangizni alishtiramiz, shu jarayonda o'zingiz ko'rasiz, hozir ishga tushyapti xolos. Motor ishga tushdi, ho'p, подача sovuq haydashni boshlaydi. Обратga kelishiga где-то bir 15 minut, 20 minut jarayonga yetadi. Shu vaqt ichida ichidagi harorat qanaqa kelyapti, nima qilyapti, hammasini tekshirib, informatsiya berib, diagnostika berib chiqib ketadi. Bo'ladimi, aka? Ko'p siz ham уверенный bo'lasiz, bu sovutyapti. Основание keltirib beraman. Bo'ladi? Bo'ladi. Hozir mana bu Ho'p. Три фаз pol bo'lyapti, три фаз frezer bo'lyapti. Tepa, ya'niki o'sha gradusdan tepaga pastga tushirishingiz, pastdagi frezer, ya'niki narsani to'ldirib qo'yasiz yangi yilda. Уже bu demoqchi bo'lganim дополнительный kuchlanish oladi. Yanada demoqchi bo'lganim qo'shimcha kuch olib, yana ko'proq ishlashga o'tadi. O'sha да. Bu pastki holat. Birinchi muzliklarni морозильник bo'ladi. Bundan chiqib keyin tepaga. Hech hozir где-то 40 minut, 45 minut vaqt ichida bu gradus pastki kameradan turib, keyin tepaga ko'taradi. Frezerning sistemasi shunaqa, pastdan boshlab tepaga ko'taradi. Shuning uchun boshida kelganimda so'radim. Pastini muzlamay, tepasini muzlab turib o'chib qoldimi yo pastini muzlab, tepasini muzlab o'chib qoldimi? Fikrladim. Bu miyada bo'lgan ikkala kamerani muzlab. Agar sistemada утечка bo'lib, qayerdadir muammo bo'ladigan bo'lsa, pastki kamera ishlayveradida mорозильник, tepa sovutmay qoladi. Потому что pastda bo'ladi freon yo'nalishi. To hammasi chiqib ketguncha ishlab turadi. O'shani hisobiga. Bu ko'rganimiz 9 yil, 8 6 tushadi. O'zi uchun tekshirib olsangiz bo'ladi, qo'lingizda harorat har darajada. Qo'yib qo'yib bir soat ishlatib, bemalol foydalanasiz. Tushunarli bo'ldi. Salomat bo'ling.